Kia Bongo, Hyundai Porter'da eskisidan zerikib yangi avtomobil minaman degan akalarimga Jackda mana yangilari kelibdi. 2025 08 09 ekan. Muhammad Ibrohim kimlar olyapti o'zi o'rta buni ko'proq? Bu avtomobillarimiz ko'proq Kia Bongo, Porter mingan akalarimiz ko'proq xarid qilishyapti. Undan tashqari andijonlik biznesmen akalarimiz ham Prom tovarning tentli variantlaridan ko'proq xarid qilishyapti aka. Xudo xolasa buni to'liq obzorini qilib beramiz, inshaalloh. To'liq obzorini qilib beramiz. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Oxirigacha ko'ringlar yaqinda. Buni qudrati, imkoniyatlari haqida nima deymiz endi Muhammad Ibrohim? Avvalambor assalomu alaykum. Barakot o'z hurmatli kanal obunachilari. Sizlarga bugun Jack X200 avtomobilining to'liq obzorini qilib beraman. Unday bo'lsa biz boshladik. Tashqi ko'rinishdan boshlaymiz. Tashqi ko'rinish ko'proq o'sha Kia Bongolarga o'xshatyapti ko'pchilik. Jack yozuvini o'qiguncha Bongo deyishyapti buni. Bongodan o'zi qolishmaydi ham bu avtomobilimiz. Hozir to'liq obzorini qilamiz. Yonboshlaridan ham ko'rsatishingiz mumkin. Bortlari ham ancha uzun. Bu avtomobilda o'zi asosiy joyi shu borti. Borti asosiy qiladigan shitdi. Bortining uzunligi 3.10 ga 1.65, balandligi 36 sm bo'ladi. Ichini o'zi. Yuk ko'tarishga keladigan bo'lsa, bu Bongodan ancha aqlli. 2 tonna 59 kg gurza padyom yozilgan, 3 tonna 3,5 tonna bemalol olaveradi. Endi bu O'zbekiston sharoitiga mos qilib chiqarilgan. 1 tonna 200, 1 tonna emas, 2 tonna yozilgan bunga. Kitobida. Qo'sh balonlar, risollari ham buniki ramalari 2 qavatli bo'ladi aka. Asosiysi mana yaqinlar, orqalar, pastlar bilan. Zapaskalari ham ikkita bo'ladi. Bitta 13, bitta 15, ya'ni orqasi 13 razmerda bo'ladi, oldilari 15 razmerda bo'ladi balonlarimiz aka. Shuning uchun zapas balon ham ikkita berilgan. Xuddi shunaqa. Endi buni motori, yoqilg'i sarfi shular haqida gapirsak aka. Motorini bitta ochib ham ko'rsataman aka. Motorini ko'pchilik taniydi bitta ko'rishda, chunki bu yaponskiy motor, Toyota bilan salmesin ishlangan. Bu avtomobildagi motor oldin Jack M4 mexanika korobkasida uchratishgan. Mana. Bitta olib ko'rsatib qo'yasiz. 4 ta porshenli bo'ladi, 2 atmosferli, 147 ta ot kuchi. Benzin rasxodiga keladigan bo'lsak, 7 tadan 13 tagacha rasxod qilyapti ekan, o'zimiz akalarimiz aytayapti. Ham aytishib o'tishimiz kerak, bunga bemalol propan ham, metan ham ustunovka qilsanglar bo'laveradi. Tushadi. Endi avtomobilimiz salonini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Salonni bitta sizlar uchun ma'lumotini beramiz. Lekin tashqi ko'rinishlari ancha aqlli, chiroyli ishlangan avtomobil. Xo'p, avtomobilimiz oldiga 3 ta odam oladi, o'sha. Oldiga bemalol 3 ta, sho'pirdan tashqari 2 ta bemalol sig'adi. Rullarimiz uslinli gidravlika bo'ladi. Maksimal tezligi 160. Avtomobilda konditsioner, ABS hamda bokovoylari ham qiziydi. Bokovoylari ya'ni qorli havolarda ham muzlab qolmaydi bokovoy ko'rishida. Har ikkala oynamiz elektron. Keyin sidina jiladi, bemalol sho'pirda qulayligi bo'ladi. Mashina narsani. Yotqizsanglar ham bo'ladi. Rullarini ham bemalol ustunovka qilib. Rullar ham ustunovka bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin. 5 ta skorostli bo'ladi. Skoroslari ham juda ham qulay, yumshoq. Mana ko'rishingiz mumkin. Avtomobil dizayniga, o'zingizlar sifatiga baho berasizlar. Endi to'g'risini aytsam, Muhammad Ibrohim, men videolarimda realni o'tkazishlarni eshitishni yaxshi ko'raman. Ya'ni podpischiklarim yetkazishni yaxshi ko'raman. Joylaricha borini bor, yo'g'ini yo'q deyish kerak. Sotyapsiz, nima deyapti endi xalq? To'g'risini aytsak, hamma filialimizda eng ko'p sotilayotgan model shu Jack X200 avtomobili. Hali bitta ham mijozimizni olib kelmadi. Zapchast masalasi bo'yicha ham zapchastlar, garantiya xizmatlari ham bor. Ya'ni bu mashinamizga 3 yil 100 ming probeggacha garantiya beramiz. Kafolat beriladi. Keyin bu mashina haqida umuman jalba boshqa narsa eshitmadik. Xudo xolasa o'zimiz yaqinlarga ham bemalol tavsiya qilyapmiz. Tavsiya qilib ulashsa bo'ladigan narsa. Xuddi shunaqa. Hozir avtomobil haqida to'liq ma'lumot berdik deb hisoblayman. Endi misol uchun gaz, propan, metan ustunovkasi haqida gapiryapmiz. O'zlaringizda ham ustunovka qilish imkoniyati bor. Qildirib beramiz aka. Bemalol ustunovka qildirib beramiz bularga. Keyin hozir obzor qilgan modelimiz bu Jack X200 avtomobilining Bartovoy varianti. Buning 3 xil modeli bor. Farqi nimada desanglar, tentida и Prom tovarnisida bo'ladi. Hozir sizlarga uni ham orqa tomonlarini bitta ko'rsatamiz. Nalisida tayyor turibdi. Hammani biznes har xil, shunga moslab zavodskoy tentli Prom tovarni qilib chiqarilyapti. Tentlisidan boshlaveramiz o'sha tomondan. Mana tentlisi. Shu kimgadir tentlisi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, tentlini ko'rishinglar mumkin yokida xohlaganlarga mana bu tomonda nimasi bor ekan? Izotermiz deb berdik. Bu tomonda musurimiz bor ekan. Mana bu tentli varianti, bu tentli varianti. Tentini qulayligi aka Bartovoydan unchalik ko'p razlika qilmaydi. Farqi narxida. Hozir sizlarga narxini ham bir qator aytib o'tamiz. Buni qulayligi tentini xohlasanglar oxirigacha yig'ishtirib qo'ysanglar bo'ladi. Xohlasanglar polni yechib qo'ysanglar ham bo'ladi. 1 soat, yarim soat vaqt oladi, bemalol yechib foydalansa bo'ladi. Hujjati tentga hujjat bo'lgani, tentli bortli deb yozilgan. Bu Prom tovarnisi, yonlari sendvichli bo'ladi, pastisi temirli bo'ladi. Buni menimcha ref qilib ham minishayotgan bo'lsa kerak. Ha, shunaqa qilib haydayotgan akalarimiz ham bor.
orqasini bitta ko'ringlar-chi, mana ichlari. Buni qulayligi aka ham Kerak orqasidan qilingan. yuklasangiz bo'ladi, yonboshidan ham bemalol Ha, mana yuklaringizni metlar tushirib, ham eshik bor ekan. Har xil yuk tarqatadigan insonlar uchun ham menimcha qulay bu. qulay, ancha qulay aka bu. Mana misol uchun bu tomondan yuklab, o'rtada tovari bo'ladigan bo'lsa, Ha, tushirib yuklash bersa ham bo'ladi. Gap so'z yo'q. Endi yana bitta narsa, misol ko'proq biznesi bor insonlarga gapiryapmiz, aytyapmiz-da, misol buni olib tirikchilik qilayotgan odamlar ham tirikchilik yetarli bo'lsa qilayotgan kerak. odamlar ham juda ham ko'p. Ya'ni buni bir 80% odam tirikchilik uchun olyapti, firma uchun shu 20-30% odamlar xarid qilyapti. Odam xarid qilyapti yaqinda. Endi sizlarga eng qiziqarli joyi puli va sotib olish uslublari haqida aytib o'tsak. Narxi qanaqa? Bu avtomobillarimiz narxi birinchi obzor qilganimiz, ya'ni Bardoy variantini 248 million 640 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Tentli variantini 255 million 360 ming so'm. Krom tovarli variantiga keladigan bo'lsa 275 million 520 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. 3 yil hamda 100 ming probeg garantiyasi bilan qilib beramiz. China Motors avtosalonlarida sizlarni kutib qolamiz. Gap so'z yo'q. Yaqinda yana bitta narsa, aka buni sotib olish uslublari haqida aytsangiz. Xo'p, sotib olish tartibiga keladigan bo'lsa, bizda hozircha naqd, pritshlena, avtokredit, avtolizing asosida sotib olishingiz mumkin. Bitta pasport hamda 25% to'lov bilan kelsanglar, bir kun ichida nomingizga rasmiylashtirib beramiz. 25% to'lov deganda приблизительно qancha bo'ladi? 25% to'lov deganda o'rtacha 70 million atrofida pul bilan kelsa, bemalol olib chiqib ketishi mumkin. Bemalol xarid qilishsa bo'ladi. 1 yildan 5 yilgacha. Eng ko'p sotilayotgan uslub ham menimcha shu bo'lsa kerak. Xuddi shunaqa. Ochiq endi nimagaki O'zbekiston sharoitida olishyapti boshqa. tirikchilikka oladigan Bongo'ni sotib olayotgan akalar bor. Misol, Bongo 13 ming, 14 mingga sotib, qolganini variant shunaqa asosida olishyapti. Bu yog'i ham vigidniroq chiqadi. Nomerlarimizga telefon qilishsa, batafsil ma'lumot beramiz. Ma'lumotlarini beramiz. Yaqinlar bemalol kelaverasizlar. Manzildan jaydarisini bir tushuntirib o'tsak o'rta. Adresda qaysi tomonda manzilimiz, nima deymiz? Xo'p, manzilimiz hozir Andijon shahar, aeroport yo'lida. Bu Kurukdan kelishda o'ng qo'lda keladi. Bu yerda hamma shopir akalarimiz biladi. Charmxo Balon Center shuni yonida. Jack Motors. Jack Motors. Bemalol kelaverasizlar. Sal yursanglar aeroport. Yaqinlar o'ylaymanki, qisqa balonda aniq-taniq ma'lumot oldinglar avtomobil haqida ham. Endi jonli ko'rmoqchi bo'lganlarga manzilni ham aytib o'tdik. Kelib test drive'larni qilib ko'rib ketsa bo'ladi, xudo xolasa. Manzil topishda qiynalsa, pastdagi nomerlar aloqaga chiqsa, lokatsiya tashib beramiz, bemalol kelishingiz mumkin. Lokatsiya tashib beriladi. Yaqinlar undan tashqari endi eslatma uchun aytib o'tamiz. Bu tomonda mana sedanlar ham yo'q bas, elektromobillar, Jack G7. Xullas, China Motors bilan anchadan beri ishlayman, o'zim ham video qilaman. Xudo xolasa shu kungacha gap olib bergan yo'q. Yaqinlar pastda raqamlar turibdi, bexijolat ishonch bildirib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.